Assalomu alaykum, Shavat Avto kanali obunachilar, do'stlar, sizlar bugun легендарный bo'lgan Nexia 2 reklama qilamiz. Срочный sotiladi, do'stlar, egalardan. Nexia 2miz прямой egadan kelib turibdi. Holati чёткий holatda turibdi. Oq цвет, краска si родной, bir tomchi краска si yo'q. Zangi ishlanmagan и zang ham chiqmagan. Holati чёткий holatda, yurgan пробег i 100 ming kilometr yurib turibdi. Narxi, do'stlar, 65 million so'm, ustida kelishib beramiz. Sonus muyuzlik metan gazlari bilan. Tayyor avtomobil, do'stlar, olasizlar, faqat haydaysizlar. Holat чёткий holatda turibdi. Bir qator hozir химчистка qilib, ichine bulashmasin deb paketlarni giyizib qo'ydik yana. Salon holatlarini e'tibor beramiz, do'stlar. Чёткий holatda turibdi. Yana 1 gram aybi yo'q. Mashinamizda metan gaz ham bor. Bemalol metan solib haydayverasizlar. Обшивка lar ham zo'r, kirchilib, chizilib qolmagan. Чёткий holatda turibdi yana. Mashinamizda mejigar pultlar ham o'rnatilgan, metan gazlari bor. Чёткий holatda turibdi. Mashinada ko'ngilni xira qiladigan mayda chiziq degan, пятно, рихтовка degan narsalar ham yo'q. Краска lar ham 100% toza. Mazi kichkina крыло sini tagida ozgina ko'rinmaydigan joylarida ozgina mana shunday ko'rinmaydigan joylarida zang chiqqan mayda zanglari bor, а так bilinmaydi. Sonus motor, hozir Sonus kapot qismini ham ochib ko'rsataman. Holati чёткий holatda turibdi. Bunday yaxshi состояние da hozir Nexia'larni topish ham qiyin bo'lib ketdi. Yana. Asosiy Nexia'ni ko'radigan bo'lsangiz, ikki taraf lonjeronni ko'rsangiz, o'zi mashina состояние si kelib chiqadi, do'stlar. Holati чёткий holatda, motorlari ochilmagan. 1 gram aybi yo'q. Holati вообще zo'r holatda turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, ekranni pastida nomer qoldiraman. Bemalol telefonlashib olsangizlar bo'ladi yana. Sonus izlab yurganlar uchun shu videomiz. Videoga like bosib, videoni Nexia 2 izabiga obunachilar tashlab qo'yamiz, do'stlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib ketasizlar.